Istanbullik kelin serialida bosh rollardan birini ijro etib kelayotgan mashhur turk aktrisasi Aslı Enver 1984-yil 10-may kuni Buyuk Britaniyada tug'ilgan. Uning bolaligi London shahrida o'tgan. 12 yoshida u ota-onasi bilan Turkiyaga ko'chib kelgan. O'rta maktabni bitirganidan so'ng Aslı Enver Halk Universitetining teatr san'ati fakultetiga o'qishga kiradi. O'zining aktyorlik karyerasi davomida Aslı 13dan ziyod bosh rollarni ijro etib kelgan. Uning kinodagi birinchi omadli roli Hayot haqidagi ilm serialidagi Xazal roli bo'lgan. Ushbu rolidan keyin aktrisaga juda ko'p kino takliflar tusha boshlagan. 2016-yili Aslı birdaniga 2ta kino kartinada Mening akam va Qishki quyosh seriallarida bosh rollarni ijro etishga muvaffaq bo'lgan. Aslı Enver mashhur turk aktyori Birkan Sokulu bilan turmush qurgan, lekin ular 2013-yildan 2015-yilgacha birga bo'lishgan, keyinchalik esa ajrashgan. Hozirda aktrisa qo'shiqchi Murat Boz bilan uchrashmoqda. Ular Mening akam serialini suratga olish jarayonida tanishib qolishgan. 2017-yildan buyon Aslı Enver Istanbullik kelin serialida bosh rollardan biri Suriya rolini ijro etib kelmoqda.